Sulton akam. Jannatim akam meni, jannatim akam. Akajonim, jon akam. Martabangiz ulug' bo'lsin, akam. Berayotgan zakotlaringiz Allohim dargohida qabul bo'lsin. Sultonim meni. Mashaalloh. Alhamdulillah, спасибо. Rahmat, meni Sulton akam. Hozir boquvchingiz yo'q. Bu jiyanlarimizni kim boqyapti? Singlim O'zida bor, tog'am, rahmat. Singlim borda, uni yurmasimdan oldin turmushga beruvdim, o'zim ishlab. Turmushga berdik. Ikkita singil hozir. 2000-yil singlim bor, bitta shu qilyapti-da hozir, boshqa hech kim yo'q. Dadamlar borlar endi, ota-onam ajrashgan. Dadam bilan birgamiz biz. Dadamlar borlar endi. Dadam ham mana ko'p yursalar hansirlab qoladilar, yurolmaydilar. Samarkand! Mashalloh! Senim jiyan. Voy qizim, yig'lamang. Yig'loq ekansiz. Siz yig'lar ekansiz, qizim. Xursand bo'lmaysiz. Yig'lamang. Twins akam, спасибо. Yig'lamang. Ona qizim, yig'lamang. Xudo shifo bersin. Avvalambor Allohdan so'ragan inson ekansizlar. Shuncha minglab insonning ichidan qarang, rizqingiz ekan chiqdingiz. Rizqingiz ekan chiqdingiz. Do'stlar, haqiqiy haqdormi bu inson? Ha, xalqim? Haqiqiy haqdormi bu inson? Karta raqamingizni ayting. Kartam olib bering. Karta raqamingizni ayting. Inshaalloh mana men sizga beradigan o'zimni oz bo'lsa ham ko'p o'rnida ko'rasiz. Apelsino, спасибо. Majlin, mashalloh. Alhamdulillah. Evet. Ya rahmat. Yuriy Gagarin. Feruz opam. Ya Alloh rozi bo'lsin. Opajon, ayting. 42 31 42 31 20 00 20 00 91 55. Amirchik красавчик 511. Ro'zalar bilan akam. Ya Alloh. Nimalar qilyapsizlar, akam? Mashalloh. Voy meni ehsonsevar xalqim. Voy meni davlatim bundan ham buyuk bo'lsin, akalarim, boy akalarim. Prostoy! Ya Alloh! Yetganingga shukur. Alhamdulillah. Voy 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 Amir! Suruj akam, Amir akam, Sulton akam, hamma akalarim, 111 пустой, братан, Shelby, спасибо. Nunun! Mashalloh! Ishoninglar, ko'zdan yosh faqat bu xursandchilikda yoshda bu. Yigit yig'lamaydi deysizlar-ku, yigit ham yig'lar ekanda, aka. Yigit ham yig'lar ekanda, akam. BMW братан, BMW братан, Alloh rozi bo'lsin. Shelby! Mashalloh. Barchalaringdan Alloh rozi bo'lsin. Ya Alloh. Yo Rabbim, yetkazganingga shukur. Alhamdulillah. Спасибо большое. Hammalaringga rahmat. Hammalaringga rahmat. Hech kimni boshiga bunday kunlar solmasin. Hech kimni boshiga bunday kunlar solmasin. Ey Alloh. O'zing buyuksan, o'zing buyuksan Allohim, o'zing buyuksan Allohim. Akalar, rahmat. Men ham zakotim bor edi, akalar. Sizlar qatori men ham ozgina bo'lsa ham zakotimni men ham beray. Men ham ozgina bo'lsa ham zakotimni beray. Shu opamga, shu qizchamga ozgina bo'lsa ham yordam beray. Meni ham zakotim bor edi, akalar. 42 31 20 00 davomi. 91 55 91 55 33 53. Hamkorbank Visa. Bilak. Qarang, qaytaraman. 42 31 20 00 91 55 davomi. 33 53. 33 53. Kim chiqadi? Hamkorbank Visa Toshpo'latova Yulduzxon chiqadi. Toshpo'lat va Yulduzxon. Opajon, ozroqgina bo'lsa ham akalarim qatorida, xalqim qatorida sizga atagan bir zakotim bor. Kam bo'lsa ham ko'p o'rnida ko'rasiz, opa. Alloh rozi bo'lsin. Rahmat. Hozir tushadi. Ya mashalloh. Akalarim meni. Yig'lamang. O'lay sizga yig'lamang. O'lay sizga yig'lamang. Ana shu qizcha uchun sizni ko'tardim. Qizingiz uchun ko'tardim. Qizingizni ko'zidan yosh hech qachon to'kilmasin. Men bu qizchani videosini ko'rdimku, ko'zidan oqqan yoshni ko'rib yig'ladim. Rostdan shu qizimni ko'zidan oqqan yoshini ko'rib yig'ladim. Opajon yig'lamang, a? Iltimos. Yig'lamang, xursand bo'ling. Duo qiling bu insonlarni, qarang. Bu insonlar siz bilan meni akam emas. Bu insonlar siz bilan meni tug'ishgan akam, ukam, opam emas. Lekin qarang qanday bu darajada yordam ko'rsatishyapti, bilasizmi? Bu insonlar haqiqiy musulmon, haqiqiy bu insonlar jannatiy insonlar, opam. Rahmat, boringga shukur. Yetkazganingga shukur, ya Rabbim. Ding! King 222 bratan! Yo Amir! Ya Rabbim. Yetkazganingga shukur. Black! Спасибо! Mashallah!